أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا انه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله <Sallallahu> alayhi va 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 alihi man bi ila Thimma, Amma ba'd. Alloh taolo Anbiya surasining 79 oyatida Davud va sulaymon alayhisalomlar haqida aytadi. Hu wa wa kullan ataynahu hukman ilma. Va ularning hammasiga biz hikmat va ilm bergandik va sot surasining 35 oyatida o'ttizinchi oyat dovudga sulaymonni berdik qanday ham yaxshi banda u o. O, yani, u tavba qiluvchi banda edi deydi va yana sot surasining o'ttiz beshinchi oyatida sulaymon alayhissalomning shukurlarini va allohdan saltanat so'rashliklarini alloh zikr qiladi

va yana sot surasining o'n to'qqizinchi oyatida ularga qushlar <laughs> bo'ysunganligini aytadi qushlar ular oldiga to'plangan holda turardi bugun ikkinchi iyul ikki ming yigirma ikkinchi yil naml surasining ikkinchi qismini o'rganamiz qissa sulaymon alayhissalom haqida u kishi va otalariga ilm berilgani sulaymon alayhissalom esa otalaridan buni meros olishliklari va u kishiga hech kimga berilmagan saltanat jin ins qushlar saltanatlari bo'ysundirilganligi va u kishidan bunga yarasha shukr talab qilinganligi va qushlar bilan xossatan hud hud qush bilan bo'lgan qissalari haqida va buning asnosida chumolilar bilan bo'lgan qissalari ham keladi o'tgan darsda muso alayhissalom qissalarini qisqacha o'tib ketdik sababi u qissa mana bu sulaymon alayhissalom qissasiga yo'l ochib beruvchi muqaddima edi chunki dovud va sulaymon alayhissalomlar muso alayhissalomdan keyin kelishgan shuning uchun birinchi muso alayhissalom qissasi o'tildi keyin davud va sulaymon alayhissalomlar qissasiga kirilyapti endi makka davrida sulaymon alayhissalom qissasi kelishligidan maqsad nima bilamiz makka davrida musulmonlar zaif sulaymon alayhissalom qissalari bo'lsa u kishiga berilgan saltanat haqida gapiradi bu mo'minlarga ham kofirlarga ham xushxabar va tanbeh bo'lgan mo'minlarga xushxabarligi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin u kishini ummati ham mulk tiklaydi xuddiki zaif muso alayhissalomni ummati u kishidan keyin mulk tikladiku sulaymon alayhissalom zamonida tarixda qarasak shunday bo'ldi ham rasulullohdan keyin xulofiroshdinlar o'tishib shundan keyin mulk tiklandi umaviylar abbosiylar mulklari xuddiki dovud sulaymon alayhissalomning mulklariga o'xshaydir bani isroildagi demak bog'liqlik shunda endi kofirlarga tegishli qismi bo'lsa aytdik unga tanbeh bor ularga firavnlar musoga kurashib nima bo'ldi cho'kib o'lib ketdi undan keyin muso alayhissalomni zurriyotidan mulklar tiklandi fir'avnni da katta ana shunga o'xshash gap bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kurashayotgan ummat firavnlari abu jahl abu lahablar ham o'lib ketadi ularni qurayishi makkasidan katta rum va forsni hududlarini egallagan imperiyalar tiklanadi rasulullohni ummatida mana shunday bo'ldi ham maqsad kofirlarga tanbeh tog'ni shoxlamanglar foydasi yo'q kurashishlik degan yani. dalil mana tarix muso alayhissalomga kurashgan firavnlar foyda topmagan endi qissani o'qiymiz o'n beshinchi oyatdan olloh aytadikid va batahqiq biz dovud va sulaymonga ilm berdik va ikkalalari aytdilarki alhamdulillah bizni mo'min bandalaridan ko'plaridan afzal qilib qo'ygan zotga hamd bo'lsin hissa sulaymon alayhissalom bilan <laughs> sulaymon alayhissalom haqida ya'ni lekin nimaga davud alayhissalomdan boshlanyapti <laughs> davud alayhissalomni biror hodisasi keltirilmaydi bu yerda hozir u sot surasida keldi lekin davud alayhissalomdan boshlanishning <laughs> sababi chunki masalani asli tagidan kelinyapti fazilat asli kimda shu yo'lni boshlagan odamlarda misol <implem> uchun <üçün, implem -i> mana rasulullohdan keyingi mulklarni ham aytyapmiz abbosiylar deyiladi abbos roziyallohu anhu tiklamagan u xulofotni usmoniylar deyiladi usmon g'oziy tiklamagan u xulofotni ayyubiylar deyiladi salohiddin ayubiyning bobosi ayub tiklamagan ularni imperiyasini lekin o'sha odamlar birinchi bo'lib shu yerda tamal toshini qo'ygan garchi unaqangi katta bir ishlar qilib yuborishmagan bo'lsada lekin harakat o'shalardan boshlangan shuning uchun ollohning bir odamlardagi sunnati yo'lni boshlovchilarga o'sha yo'lni natijasini erishganlar nisbat beriladi mana bu yerda ham shunday bo'lyapti saltanat sulaymon alayhissalomga berildi haqiqiy ko'rinishda lekin dovud alayhissalom bu bo'lmasalar qayerdan beriladi u kishiga endi mana shundan kelib chiqib doim aytamiz tarixni e'tirof etmagan kelajak qurolmaydi bir toifalar bor ichimizda ko'pincha takfirchilar havorijlar shunaqangi g'uluvga nazar kusan qilmaslikka moyil bo'ladi bir paytlar o'zini hidoyatga kirishiga sababchi bo'lgan odamlarga takfir berib ularga nonko'rlik qilib o'tiradi bir paytlar uni qo'ldan itab namozga olib borgan alif boni o'rgatgan qur'on bilan hadis bilan uni tanishtirgan odamlarni de kofir deb o'tiradi ularni ilmini harakatini hech narsa emas deb e'tirof etadi ya'ni hech narsa emas deb o'ylaydi asli esa yani ana shunaqangi mayda mayda narsalardan boshlanadi har qanday katta ishlar shuni o'rgatyapti olloh sulaymon alayhissalomdan avval otasi dovudni zikr qilib demak har qanday olimmi yoki amirmi yo'lni boshlagan odamlarni e'tirof etish kerak buni misolini biz avval aytdik masalan biz kranga qarab undan suv tushayotganligiga uni maqtaymiz asli esa kran hech narsa emas agar unga tagidan suv yetqizib berib turgan quvurlar bo'lmasa sulaymon alayhissalom va davud alayhissalom misollari ham mana shunday keyin bu ikki payg'ambarga olloh ko'p narsalar bergan aslida qarang mulk bergan payg'ambarlik bergan lekin shularni ichidan olloh nimani berganini zikr qilyapti davud va sulaymonga ilm berdik deyapti chunki agar payg'ambarlik berganligini zikr qilsa bu ularga xos emas boshqalarga ham berilgandi va mulk berilganligini zikr qilsa mulk kofirlarga ham berilaveradi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek olloh dunyoni yaxshi ko'rganiga ham yomon ko'rganiga gen ham beraveradi u ham fazilat emas eng İn katta insonga berilgan fazilat nima ekan uki ilm hatto nubuvatdan ham chunki nubvat eshigi yopildi lekin ilm eshigi yopilganligi yo'q ana shuni olloh eslatyapti biz davud va sulaymonga ilm berdik <laughs> eng katta bergan ne'matimiz shu edi degani subuki shu oyatning tafsirida aytadilar olloh davud <laughs> va sulaymonga dunyo oxirat ne'matlaridan hisob kitobsiz ne'mat bergan shunga qaramay oyatning avvalida faqat ularga ilm berganini zikr qilyapti ne'matlarning asli ilm ekanligini odamlar bilsin uchun buni aytishimizdan endi maqsad bugun bir odamlar bor odamlarni bir qarab ularni taqqoslashda birinchi o'rinda dunyosiga qaraydi nima ish qilarkan deydi masalan birov birovga qiz berayotganda ko'pincha shunaqa gap so'raladi yoki ayol qizlar o'zi birovga erga tegayotganda odamlarni saviyasini boylik bilan o'lchanadi aslida esa eng o'lchov katta bir qolib odamlarni o'lchashlikka u ilm hattoki boylik bo'lsa ham lekin ilm undan avval turadi sulaymon dovudlarda boylik saltanat bor lekin alloh ilmni undan avval zikr qilyapti endi bugun odamlarda ilm ichida yurib o'zini g'arib sanashidan ajablanasiz shuning uchun ham u aslida eng afzal ne'matga erishgan lekin badavlat hayotga havas qiladi orzu qiladi ba'zan eshitasiz ilmli odamlarni xotinlari badavlat hayot istab ajrashib ketadi bu aslida <laughs> eng katta ne'mati tashlab ketish ekan xuddiki bani isroilga o'xshab ularga asal bilan bedana yog'ib tursa piyoz bilan sarimsoq xohlashgan ko'pchilik o'sha qissani eshitsa ajablanadiku qanaqa odam bo'lgan ekan ular shunday ham nonko'r bo'lami deydi piyoz bilan sarimsoq xohlaydi asal bilan bedana yog'sa shunda olloh ularga aytdi shu arzimas narsani shunday yaxshi narsaga almashasizlarmi degan lekin shu ishni işte, bizni ichimizda ham ko'p odamlar o'zi ham qiladi o'zi sezmaydi ilm ichida yurilgan hayotdan noliydi davlat ichida yurilgan hayotni istaydi ana yani shunday bo'lmasin deyapti olloh eng afzal ne'mat bu ilm ular shuning uchun mana shukur qilyaptilar alhamdulillah olloh bizni mo'min bandalardan ko'plaridan afzal qilib qo'ydi ya'ni nima bilan birinchi o'rinda ana shu ilm bilan afzal qilib qo'ydi keyin payg'ambarlik keyin mulk davlat ular ikkinchi uchinchi darajalik narsalar endi nimaga shu yerda ular <laughs> ko'p bandalaridan afzal qilib qo'ydi deyishyapti ya'ni <laughs> hammadan demadiqaang bu ularni tavozusidan butun ilmni ham davlatni ham cho'qqisiga chiqdik deb o'zlaricha o'zlarini katta olishmagan ko'pidan afzal qildik qildi olloh bizni hammadan emas chunki muso alayhissalom men eng ilmliman deganlarida de, olloh u kishiga tanbeh berib hizrga yo'llab qo'yganligi ma'lum edi saltanatda eng kuchliman desalar ulardan kuchli saltanat egalari bor edi xullas mo'min odam ana shunaqa dunyoda o'zi oxirgi bir darajaga yetgan odam sanamaydi o'zini ilmda ham saltanatda ham kimdan ko'p kimdan kam ozmi ko'pmi deb gapiradi keyin ular yana bir hozir sunnatga amal qilishyapti rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni buyurganlar bizga unzuru ila man dunakum, ila man man dunakum tanzuru fa innahu ajdar tazdaru alaykum dunyoda o'ziglardan pastdagi odamlarga qaranglar o'zinglardan yuqoridagilarga emas ana shunda ollohni ne'matini faqii sanamaysizlar deganlar ular shu o'zidan past tabaqaga qarayapti mana qarang ko'plardan olloh ularni afzal qilib qo'yganiga kimlarga yetolmadik deb nolimayapti o'zini holatidan keyin olloh sulaymon alayhissalomni davud alayhissalomdan meros olganligiga ishora qiladi va sulaymon dovuddan meros oldi va aytdiki ey odamlar bizga qush mantiqi ta'lim berildi va barcha narsalar berildi bizga albatta bu ana shu ochiq fazilatdir sulymon alayhissalom dovuddan meros oldi bilamizki payg'ambarlar meros qoldirmaydi bu nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar al biz payg'ambarlar jamoatidan meros olinmaydi nimani qoldirsak sadaqa deganlar olloh aytyaptiki sulaymon davuddan meros oldi deyapti qanday bu hadis bilan oyatni jamlaymiz sulaymon alayhissalom dovuddan mol meros olmagan rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytgan narsalari mol meros qoldirishmaydi chunki boshqa hadisda rasululloh payg'ambarlardan meros qolishini aytganlar u ilm qolishini al ulama ulamolar ambiyolarning merosxo'ri deganlar demak ular nimani meros qoldiradi ilmni meros qoldiradi shunga biloan mana bu oyatda ham sulaymon dovuddan meros oldi deganda u mulkni emas payg'ambarlik va ilmni meros oldi chunki agar mulk desak sulaymon alayhissalomdan boshqa aka ukalari ham bor edi dovud alayhissalomni yuzta ayoli bo'lgan ulardan yana nechtalar farzandlari bo'lgan ular hammasi meros olishi kerak edi bitta sulaymon alayhissalom emas ana shuning uchun bu yerda buni ilm va mubuvvatni meros oldi deb tafsir qilamiz endi savol nima uchun payg'ambarlar meros qoldirmaydi mulkni molni ya'ni sababi birinchidan ular dunyo uchun kelgan ekan degan shubha chiqmasin ikkinchidan ularni merosini tezlatib ularni joniga qasd qiluvchilar chiqmasin chunki badavlat odamlarda shunaqa narsalar ko'riladi bolalari ayollari yaqinlari uni tezroq gumdon qilib mol mulkiga ega chiqmoqchi bo'ladi garchi payg'ambarga unday qilishaolmada lekin kimlarnidir qalbiga shunaqangi xayol kelib bir kofir bo'lib ketmasin ana yani shu uchun olloh payg'ambar zotidan mol mulk meros qoldirmaydigan qilib qo'ygan endi bu gapga biz to'xtalishimizni sababi shiyalar mana shu oyatni dalil qilib ali va fotima rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan meros olish kerak edi chunki olloh qur'onda aytgan sulaymon dovuddan meros oldi deganku demak abu bakr umar usmonlar aliga zulm qilib kelgan payg'ambarimizdan merosni olib bermay deb gapirishadi o'shalarga raddiya bo'lyaptiki qur'onda bu meros deyilgandan maqsad ilm merosi bu buvat bu, bu merosi va rasululloh sllalloh alayhi vasallam o'zlari aytdilar buni abu bakr umar usmon aytmadi payg'ambarlardan meros qolmasligini undan keyin hop aytaylik bakr umar usmonlar aliga bermabdilar rasulullohni merosini u bir yer bo'lgan fadak degan joydagi o'sha uchala xalifadan keyin alining o'zlari xalifa bo'lganlar o'sha yerlar u kishini o'zini qo'l ostida bo'lgan davlat himoyasida nimaga o'zlari olmaganlar o'shanda meni merosim deb agar abu bakr umar usmon zulm qilib kelgan bo'lsa endi o'zlarini qo'lidaku mana xalifalik paytlarida nimaga olmaganlar ana bu dalilki u kishi bu narsani bilganlar payg'ambar alayhissalomdan meros qolmaydi faqat to'g'ri birinchi talab qiladilar unda uni eshitmagan bo'ladilar yodlaridan ko'tarilgan bo'ladi rasululloh vafot etgan payt shuning uchun talab qiladilar keyin bu narsani tushunib yetadilar shuning uchun ham abbosiylar xalifalaridan saffoh xalifalikka o'tirgan paytda ahli baytdan biri kelib undan ham shuni talab qiladi biz bizni merosimiz bor payg'ambarimizdan shuni bizga taqsimlab bering deydi safo aytadiki senga nega abu bakr umar usmon taqsimlamadi u aytadi chunki ular zulm qilgan bizga unda nega ali taqsimlamadi deydi shunda haligi ahli baytchi o'ylanib qolib unga chapga qarab qochishga joy izlay boshlaydi ya'ni qopqonga tushdida endi o'zini davo qilgan zoti ali roziyallohu anhu ham ularga taqsimlamagan endi qanday qilib bu abbosiylar er xalifalari -ab ularga buni taqsimlashligi kerak maqsad mana shunday si sulaymon alayhissalom dovud alayhissalomdan ilm va nubuvatni meros oldi endi robbing xohlaganini yaratib xohlaganini tanlaydi deyilgan shuncha bolani ichidan dovud alayhissalom farzandlaridan sulaymonni olloh tanladi alayhissalomni albatta bu behikmat bo'lmaydi demak shu kishi shu bolalar ichidan davud alayhissalom farzandlari ichidan yaroqlisi bo'lgan keyin endi bu qur'onda sunnatda emas isroilyotlarda keladi rost ham yolg'on ham deb bo'lmaydi biz sot surasini tafsirida aytgandik dovud alayhissalomni bir ishlarini olloh tanbeh beradi u kishiga aytilishicha dovud alayhissalom bir odamni jihodga jo'natib yuborib keyin u qatl bo'lib ketgach ayoliga uylanadilar keyin o'shanda olloh tanbeh beradi deyilgan rivoyat bor xullas <laughs> sulaymon alayhissalom ana o'sha ayollardan tug'ilgan degan rivoyat keladi tavrotda va bani isroil qissalarida endi shundan bilamizki demoqchiman agar shu gap rost bo'lsa mo'minni xatoligi ortidan ham olloh unga yaxshilik bitadi aytaylik o'sha hodisa sodir bo'lgan taqdirda ham ya'ni dovud alayhissalom bir odamni jihodga jo'natib yuborib o'lib ketgandan keyin o'zlarini xotiniga uylanib olishlari ana shuni ortidan ham olloh yaxshilikni taqdir qilgan ekanda shuning uchun bu narsa sodir bo'lgan ana shu sulaymon alayhissalomdek zot o'sha ayoldan tug'ilishi kerak edi shunday bo'ldi bo'ldiham keyin aytdilar ya'ni sulaymon alayhissalom yani ey odamlar bizga qush mantiqi ta'lim berildi va barcha narsalar berildi bizga va bu juda katta ochiq fazilat dedilar endi nega aytyaptilar bu narsani amm bi rbi robbingizni ne'matini ayting shunday maqtanish emas bu birinchidan odamlar ham bu narsadan nasibador bo'lib qolsin g'ofil bo'lib yurishmasin foydalanishsin ikkinchidan uni shukrini qilishsin odamlar ham chunki ularga ham foydasi kelyapti buni inson mana shunaqa paytlarda o'zini maqtashi joiz yusuf alayhissalom o'zlarini hafizun alim men muhofazachi bilimdonman deganlaridek odamlarga o'zini tanittirish uchun va soxta davogarlarga odamlar chalg'imasligi uchun o'zini darajasini odam aytishi kerak sulaymon alayhissalomni qilgan ishlari ham mana shunaqa bizga unday ilm berildi bu narsalar berildi deb gapirishlaridan maqsad shu endi qush mantiqi berildi deyaptilar qushlarni tili borligi endi isbotlanyapti ya'ni ularni sayrashi quruq chuqur chuqur emas ekan gaplashar ekan ular o'ziga yarasha lug'atlari bor chunki bilamiz qushlar ko'pincha jamoat bo'lib yashaydi har qanday mavjudot jamoat bo'lib yashagandan keyin o'zaro aloqa vositasiga muhtoj bo'ladi agar ularda qandaydir lug'atlar bo'lmasa qanday bir biri bilan aloqa qiladi yani mana shu dalilki ularda lug'atlar bor faqat biz tushunmaymiz olloh oyatda aytgandek ularning tasbehlarini tushunmaysizlar degan endi savol qush tili sulaymon alayhissalomga ta'lim berilyapti nimaga u kishi bizga qush tili ta'lim berildi deb gapiryaptilar biz tarzida buni birinchi sababi ko'plik ba'zan kamtarlikka ishlaydi ko'pincha men deb gapirish kibr ohangini bildiradi biz deb gapirish esa tavozu ma'nosida ishlaydi ba'zan ba'zan aks ma'noda ishlaydi biz deb gapirish kibr ma'nosiga ishlaydi o'zini katta olish buni gapirilayotgan ohang va vaziyat hal qiladi shuning uchun ham biz deb gapirgan hammaga siz biz kibrga dalolat qiladi kibrlanib ketibsiz deyishga ki haqqingiz yo'q biz deyish ba'zan kamtarlikka dalolat qiladi ya'ni bitta men qildim bu ishni demaslikni iroda qilayotgan bo'ladi sulaymon alayhissalom hozir shu ikkala ma'no bilan gapirgan bo'lishlari ham mumkin ham kamtarlik tarzida ham podshohlikni haybati bo'lsin uchun biz deb ko'plik tarzida ikkala ma'no ham joiz yani uchinchidan manfaat odamlarga ham shuning uchun odamlarga hammaga nisbat berib biz deb gapiryaptilar de. o'zi podshohlarda biz deyish odat bo'ladi masalan moviy roziyallohu anhu umar roziyallohu anhu bilan uchrashgan paytlarida u kishi juda dabdaba bilan keladilar moviy roziyallohu anhu umar shunda qarab turib a kisiroviyya ya muaviya buyog'i endi kisrocha bo'lib ketdimi ey muaviya deydilar ya'ni imperator bo'lib ketibsanku dabdaba bilan kelib deydilar fors imperatori kisro singari maoviy roziyallohu anhu shunda aytadilarki yami mo'mi biz kofirlar bilan chegara mintaqasida yashaymiz ular bizdan mana shu haybatni ko'rmasa bizga bo'ysunmaydi bizn nazariga ilmay qo'yadi deydi shunda maqsadimiz hozir mana moira roziyallohu anhu kofirlarga haybatini ko'rsatish uchun va o'zini bir hokim tarzida biz deb gapirganlar hokim odamlarga bunaqangi haybat kerak chunki ya'ni maqsad sulaymon alayhissalom ham shuning uchun demoqchimiz biz qushlar ta'limi berildi bizga deb gapiryaptilar va şey. barcha narsalar ham berildi bizga bilamizki sulaymon alayhissalomga hozirgi bizni zamonamizdagi oddiy odamlar foydalanayotgan bir texnologiyalar shunga o'xshagan <tosular> narsalar berilmagan demak maqsad o'z zamonalardagi podshohlar egallaydigan va undan ham ko'p barcha narsalar berildi mana bu u kishini shokirligidan mo'min odam shunaqa bo'ladi ozgina narsa berilsa ham garchi unga hamma narsamiz bor alhamdulillah deb gapiradi noshukur odam aksi bo'ladi hamma narsasi bo'lsa ham hech narsamiz yo'q deb o'tiradi muzlatgichi to'la turadi masalan qarasangiz lekin hech narsa yo'q uyda deb gapiradi bu noshukr odamlarni sifatida o'shanday qilmayaptilar garchi hamma narsa berilmagan bo'lsada lekin hamma narsa berildi deb gapirganlar şey. albatta mana bu ochiq fazilatdir ya'ni olloh bizni afzal qilib qo'yganligi bu ko'p insonlardan yuqorida aytilgandek fazdoana dedilaru yani keyin o'n yettinchi oyat va sulaymonga jin ins va qushlardan iborat askarlari terilgan holatda to'plandilar ya'ni saf saf qilib tekislab ular yig'ildi sulaymon alayhissalomga u kishining lashkarlari demak uch toifadan tashkil topyapti birinchisi jinlar toifalari bularning vazifasi ko'zga ko'rinmas olam va xabarlar shunaqa narsalar bilan shug'ullanish keyin insonlar ulardan iborat askarlar ularning vazifasi ijro ijro etish janglarni Tayıfe, Bunlar, va insonlarning hayotiga tegishli narsalar 3 toifa lashkarlari qushlar bular havo kuchlari va istixborot uchun xabar to'plash uchun ishlagan endi mana shu 3 toifa u kishining askarlarida urg'u berilganidan bilyapmizki u kuchni davlatlarida xuddiki mana hozirgi zamonlarda aytilgandek bir bo'linmalar bo'ladi-ku. havo kuchlari quruqlikdagi og'ir qurol yaroqlarni boshqaradigan kuchlar askarlarni boshqaradigan kuchlar ijro bo'linmalari istigborot bo'linmalari xavfsizlik bo'linmalari hamma narsani alohida alohida o'zini bo'linmasi bor sulaymon alayhissalomning saltanati ham ana shunday bo'linmalarga bo'lingan jinlar aytdik ko'zga ko'rinmas olam uchun xos bir bo'linma insonlar esa ijro bo'linmasi qushlar esa havo kuchlari va xabar to'playdigan istig'borot bo'linmasi ana shulardan iborat junudi askarlari unga to'plandi deyapti endi sulaymon alayhissalomni olloh junudi bor deyapti qarang askarlari bo'linmalari bo'lgan ekan bu davlat deganimi armiyasi bor ekan shunday bo'linmalari u kishi kim bo'lgan payg'ambar bo'lganlar endi hozir nima uchun odamlar ahli ilmlardan da'vatchilardan da'vat doirasini faqatgina masjidga cheklashlikni talab qiladi nima qilasan davlatga aralashib nima qilasan armiyani gapirib nima qilasan xavfsizlikni gapirib dinga aralashtirib deydi biz agar bir da'vatda gapirarekanmiz oddiy odammiz biz bizni biz qo'ying payg'ambar hatto bu narsalarga aralashgan ekan payg'ambarni davati davlatdan ajralmagan ekan armiyadan junudi deyapti sulaymon alayhissalomga isbat beribn va har xil armiyani bo'linmalaridan xoli bo'lmagan ekan biz bu narsaga shuning uchun alohida bir dars qildik mana dunyoviylik degan dars hech qachon din dunyodan ayrilmaydi keyin ko'pchilik payg'ambarni qo'mondon deb gapirsak tana qiladi qayerdan oldinglar bu istilohni deydi armiyasi bo'lgan odam kim deyiladi qo'mondon mana olloh sulaymon payg'ambarni junudi bor deyapti armiyasi yani armiyasi bor ekan demak u qo'mondon deyiladi endi bilamizki u kishiga bu jinlar inslar va qushlarni hammasi askar qilinmagan bu kishining saltanatlari shom yerlarida bo'lgan va saudiya yarim oroli orqali mana yaman mintaqalarigacha keyin ko'chgan misr mintaqalari undan boshqa joylardagi indslar ham jinlar ham parrandalar ham u kishiga askar bo'lmagan shuning uchun ham e'tibor bersak yuqorida oyatda o'n oltinchi oyatda u kishi u'tina ming kdedilarts emas hamma narsa bizga askar qildi emas hamma narsadan qisman askarlar berildi bizga yani. insonlardan bir toifasi jinlardan bir toifasi va qushlardan bir toifasi askar qilib berildi yani. u kishiga keyin fahum yuzaun deydi shu askarlar yuzaun qilinardi nima degani biz buni terilardi saflanardi deb tarjima qilib ketdik oddiygina qilib lekin asl lug'atda vazaa so'zi arab tilida de, manaa degani man qilish demak so'zma so'z -sus, tarjima qilsak nima degan ma'no chiqadi qarang sulaymonga jin ins qushlardan iborat askarlari man qilingan ko'rinishda to'plandilar nima degani de bu man qilingan ko'rinishda degani ya'ni ular uning chizig'idan chiqmasdi degani to'xta desa to'xtardi yur desa yurardi xuddiki <tokli> armiyadagidek qarang <kaini> bir xillik saf saf qilib joylangan u kishini chizgan chizig'idan chiqmaydi itoatdan kinoya xullas bu qanaqangi darajada tartib intizomdan kinoya vazaa ana shu ma'noni beradi to'xta degan joyda to'xtadi degani bu narsani bizga namoz o'rgatadin shuni namozda shunday saf saf bo'lib turamiz imom tursa turamiz o'tirsa o'tiramiz to'xtasa to'xtaymiz demak ibodatlar armiyadagi holatni o'rgatadi bizga mana shu ham bitta dalil din u faqatgina ibodat emas din siyosat bu keyin ana shunday katta armiya bilan yo'lga chiqdilar o'n sakkizinchi oyatda olloh aytadi ala namli qolat namlatu ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la la yahtimannakum sulaymanu junuduhu yash'urun hatto qachonki ular chumoli vodiysiga kelishgach ki bir chumoli aytdiki ey chumolilar maskanlaringga kiringlar sulaymon sulaymonning askarlari o'zlari sezmagan siz holda sizlarni sindirib ketmasin chumoli vodiysiga yetib kelishdi bu degani demak chumolilar judayam ko'p judayam bir bosib olgan bir katta bir mintaqa bo'lgan yani, ana shu chumoli vodiysi deyilyapti ular ham bir ummat insonlar singari o'zlarini mana mintaqalari bor boshqadigan maskanlari bo'larkan sura chumoli surasi deb nomlanishining sababi mana shu yerda dedik ko'plar bir atist shunaqangi islomga nisbatan qalbida kasalligi bor odamlar qur'ondagi shunaqangi narsalardan or qilib istezo qiladi bularni kitobini qarab bir chumoli deydi bir o'rgamchi deydi bir pashsha bir chuvin deydi hasharotlar bilan ovora bo'ladi deb gapiradi lekin o'sha qur'onga shuning uchun ta'na qilayotgan odamlarni qarasangiz agar hozir kofirlar bir kichkinagina robirtcha yasashsa o'shani keyin katta bir ko'rgazmalarda odamlarga ko'rsatib reklama qilsa <laughs> hammalari maqtanib gapirib yotishadi holbuki ularni yasagan o'sha kichkina robirtchalari olloh yaratgan chumoli pashsha shunga o'xshagan narsalardek qudratga ega emas baribir nimaga endi olloh yaratgan arzimas narsani olloh o'ziga kichkinagina bir maxluqni misol qilsa iste'zo qilinadida endi o'zlari yasagan kichkinagina bir temir tesak deb maqtanib gapirishadi demak narsa qanchalik kichkina bo'lsa shunga qaramay ko'p ishga qodir bo'lsa bu fazilat ekan u kichkinaligi va ko'p ishga qodirligi uni yasovchini qudratiga dalolat bo'lar ekan bu iste'zo qilinadigan narsa bo'lmaydi shuning uchun ham masalan mexanizmlarni qarasangiz <cana> qanchalik kichkina bo'lsa shunchalik qimmat bo'ladi avvalgi yani, zamondagi <cana> mexanizmlar mikrosxemalar katta katta jihozlardan juzlardan tashkil topardi ular hozir arzimas pul hozirgi <cana> mexanizmlar mikrosxemalarni qarasangiz igna bilan ushlanadigan darajada kichkina shunga yarasha narxi qimmat maqsad olloh chumoli pashshalar shunaqa narsalarda misol qilishligi shuning uchun ham oyatda aytganidek bunaqa narsalardan olloh uyalmaydi bu uyaladigan narsa ham emas aksincha bu qudratiga dalil shunday kichkina narsani ichiga shuncha narsani joylab qo'yganligi bugun samolyotga miningda samolyotni boshqaruv kabinasiga kiring u yerdagi knopkalar mexanizmlarni ko'rib boshi aylanib qoladi shuncha narsa kerakmi ekan deysiz kerak deydi har bir kinobga kerak u yerda bo'lmasam samolyot uchmaydi endi o'sha chumolinimi pashshanimi olingda boshini yorib ko'ring uni ichida shuncha mik mikrosxemalarni topasizmi hech narsani topmaysiz qon ham chiqmaydi kerak bo'lsa uqalanib ketadigan bir toshdek narsa lekin ana o'sha samolyot qilayotgan ishdan ko'p ishni qila oladi samolyotdan kuchli radarlar joylashgan pashshalarni chivinlarni miyasida qushlarni miyasida undan kuchli qobiliyatlar nima hozirgi kunda sun'iy yo'ldoshlar bilan boshqarilayotgan narsalar ularni o'zini miyasida joylashgan gps tizimlari hammasi miyasida bor ularni uchishi qo'nishi uchun kerak bo'lgan narsalar demak bu aslida kulgili narsa inson yasayotgan narsalar u katta qilib bir dunyo mexanizmini ichiga tiqib o'sha bilan uchyapman deb faxrlanadi aslida faxrlanilsa mana bunaqangi mayda narsalar uchishligi faxrlanadi endi shu chumolini olloh namla dedi qarang bu chumollardan oddiy bir noaniq chumoli degani shuning uchun ham arab tilida nakra deyiladi ya'ni noaniqlikka dalolat qiladigan lomsiz namlatun deb turibdi an namla emas namla oddiy bir chumoli degani bunga urg'u berilayotganining sababi bugun insonlar chumollarchalik fah, bir fahm qilmaydi ko'p o'rinda uki unga bir haqni olib kelsa bir odam uni bir yo'lidan ogohlantirsa yomonlikka ketayotganligidan dushmandan uni ogohlantirilsa sen o'zi kimsan sen bir noaniq qayerda o'tirganliging ham hech kimga bilinmaydigan bir odamsan deb undan nasihatni qabul qilmaydi mana shu tanbeh bo'lyaptiki ogohlantirgan odam nakra bo'lsa ham senga nasiyat qilyaptimi olishing kerak ekan uni biz buni yosin surasining tafsirida ham gapirdik bir kishi dedi olloh noaniq kishi qilib keltirdi lekin odamlarga shu nasiyat qili payg'ambarlarga ergash boshingga balo kelmasin dedi ana An shuni odamlar qabul qilishi kerak edi kimsan sen qayerdan kelib qolgan bir notanishsan demasdan chumollar hozir şu mana shu chumolini shunaqa deyishmaydi sen bir chumoli noaniq chumolisan bizga hali g'amxo'rlik qilib qoldingmi deyishmay shuni gapiga kirib chetga o'tib omon qolishadi demak nasihat kimdan qilinsa olinishi kerak kimdir aytadi axir mana ibn iiri aytgan u aytgan bu aytgan ha diniylarni kimdan olayotganinglarga qaranglar degan diniylarni kimdan olayotganinglarga qaranglar degan seni bir dushmandan ogohlantirgan odamni emas halol haromni ana shunga o'xshagan narsani o'rganishda to'g'ri kimdan o'rganayotganligingni bil lekin seni dushmandan ogohlantiryaptimi bir odam sen kimsan nagrasan noaniqsan deb qarab o'tirmaysan unga u ogohlantirib aytdiki ya ayyuhan voy chumolilar dedi arab tilida ya ayyuha degani oy sen deb bir nariroqda turgan odamlarga aytilinadi demak chumoli uzoqdan turib nariyoqdagi chumolilarga nido qilgan garchi u bizga eshitilmasada demak ularni o'zlarini signal uslublari bor tebranish orqali hid orqali shunga o'xshagan gaplashish uslublari bor buni bugun ilm fan isbotlab qo'ygan narsa shuni tasdig'i ularni shu gaplashish uslublari borligida bir joyda bir non ushoq tushib qolsa bir hasharot o'ligi yotsa bitta chumoli topib olgandan oradan besh daqiqa o'tmay ko'rasiz butun podasi to'dalashib kelgan bo'ladi qayerdan topib keldi buncha odam bu yerdagi bu chumolini ana yani shu dalilki bular uzoqdan turib bir biriga signal bera oladi yani ana shu signal berishiga ya ayyuha degan so'z ishora bo'lyapti hey chumolilar deb ularga signal bergan bu nido deb gapiriladi arab tilida ya'ni endi sulaymon alayhissalom buni hozir eshitib o'tiribdilar ularni lug'atini tushunyaptilar biz yuqorida aytdik sulaymon mantiqa qush lug'ati ta'lim berildi qush lug'ati ta'lim berilgan bo'lsa chumoli lug'atini qanday tushunyaptilar endi bu narsaga ikki xil javob bergan ulamolar ba'zi ulamolar aytadiki chumolilarni bilamiz uchaydigani bor malikalari uchadi ularni demak o'sha e'tibordan ular ham toyir uchuvchi jonivorlar sinfiga kiradi hammasi uchmasada lekin malikasi uchganligi uchun shunga binoan sulaymon toyir deganlari ostiga kiradi bu chumolilar tilini ham ularga ta'lim berilgan ikkinchi tafsir yuqorida o'zi <laughs> sulaymon alayhissalom toyir tili bizga ta'lim berildi deganlarida asosiysini maqsad qilib aytganlar chumoli qushlar tili ta'lim berilgan ekan endi <laughs> qushlarni <kuşlarda gülüyor> ozuqasi bo'lgan bu <bulgendu>. chumoli bunga <laughs> <mı> o'xshagan <laughs> hasharotlar <laughs> tillari <laughs> batariqalo ta'lim berilgan bo'ladi u kishiga ibnul arobiy rahmaulloh ana yani shunday deganlar sulaymon alayhissalomga qushlar tillaridan boshqa narsa ta'lim berilmagan deyish katta bir nuqson bo'lib qoladi u qush tanbeh shunchaki qushni e bilar ekan boshqasini ham biladi degan ma'noga shuning uchun sulaymon alayhissalom hatto daraxtlar bilan gaplashganliklarizi qilingan xullas chumolini tilini tushundilar u aytdiki ey chumolilar maskanlaringga kiringlar endi shu chumolini hozir boshqa chumolilarga qarab g'amxo'rlik qilayotganidan olasizki bugun ko'p odamlarda yo'q hislat o'zini aql aqlli sanaganlarda shu hasharotda bor ekan buki o'z jinsiga qayg'urib turish bir yomonlik kelayotgan bo'lsa undan ogohlantirish yaxshilikni ilinish hozir ba'zi odamlarda ko'rasiz bir yomonlik kelayotgan xatar kelayotgan paytda qo'shnisini birodarini bir og'iz ogohlantirib qo'ymaydi pismayib o'tiraveradi xuddiki kelsendi shu xabar shu şu balo shuni boshiga yetsin degandek yoki ba'zan bir yaxshilik qilish imkoni bor yaxshilikka erishish imkoni bor bir og'iz aytmaydi yonidagi odamga birodariga pismay yeb o'tiraveradi xuddiki bunikini yeb qo'yadigandek rizqini chumollarda qarasangiz mana shunaqa narsa yo'q bitta yaxshilikni topsa butun jamoatini yetalab keladi bitta xatar topsa ham butun jamoatini ogohlantiradi odamlar ko'plari amal qilmagan narsa ana shu tirnoqdek kilaydigan hasharotda bor laxtakum sulaymn sulaymon va uning askarlari sezmagan holda sizlarni sindirib parchalab ketmasin la yahtimannakum degani sindirib parchalab ketish degani endi hozir har xil gaplarni gapirishyapti nima emish bu chumollar nechadir foizi ularni shishadan tashkil topgan ekan u sinib ketar ekan shuning uchun ham arab tilida mana sinib ketish lug'atida ishlatilngan ekan deyishyapti bu narsalarga hojat yo'q ilmiy mo'jiza deb gapirishyaptida endi hozir shu narsalarni u tarixdan ma'lum chumoli bnday parchalasangiz sinib ketadigan narsa ya'ni boshqa jonivorlarga o'xshab ezilib ketmaydi ya'ni sinib ketadi buni ilmiy mo'jiza deb aytish katta bir olim shu narsa qilib ehtiyoji yo'q unga demoqchiman shuning uchun ham qur'onda mana sinib ketish lug'ati ishlatilgan sulaymon uning askarlari o'zi <laughs> sezmagan holda sizlarni sindirib ketmasin parchalaba endi qarang ular sulaymonuning askarlarini tanigan boshqalardan payg'ambarni kimligini uni askarlari borligini bilyapti yana aytamiz shu yerda bugun bir o'zini musulmon sanaganlar ko'pchiligi schumolichalik fahmi yo'q payg'ambarni yoki dindorlarni armiyasi bo'lishligini terrorizm deb biladi chumoli tushungan haqiqatni tushunmaydi katta ko'tarib oshqovoqdek tepada turgan miyada shu tirnoqdek keladigan chumolini aqli yo'q unda dinni chumolichalik tushunmaydi payg'ambar uning askari bo'lar ekan degan gapni mana chumoli tushunyapti hattoki ana bu dalilki ularda demak o'ziga yarasha aqli farosati bor aql faqat insonda emas shuning uchun ham aytdik a ularni qarang bir narsani topsa sheriklarini aytib keladi bunga aql kerak keyin ular shu don dunlarni iniga olib kirib ikkiga bo'lib qo'yadi mana bu <laughs> ham ularni o'ziga yarasha parosati borligidan sababi don dunlar ko'karib ketmasin endi kashnich urug'i ikkiga bo'linsa agar ikkita bo'lakdan ham o'simlik o'sib chiqaverar ekan ana shu uchun chumolilarni hayotini tadbiq qilinganda tahlil qilinganda kashnich urug'ini ular to'rtga bo'lib qo'yishligini topilingan boshqa urug'larni ikiga bo'lsa kashnish to'rtki bo'lib qo'yadi nimaga desa chunki u ikkiga bo'linsa ham ko'karib ketadi agar bu narsalarda ularni aqli o'ziga yarasha farosati bo'lmaganda qayerdan biladi bu nars keyin qishga zaxira qilish lozimligini bu ham fasl almashishini ular xabardorligidan dalil qaysi fasldan keyin qaysisi keladi tashqariga chiqish xatar borligi biladi shularni hammasini yoki birov boshqasini og'zidaki narsani olib qo'ymasligi qarang u ham ularni hayotidan bir odamlarga ibrat birov birovni narsasini talon taroj qilib tortib olmaslik kerak hech qachon ko'rmaysiz ho uyni tagidan chiqib olib bir uzoqdan don tashib kelayotgan odamni og'zidan donni olib qolishini ko'rmaysiz uzoqdan olib kelayotgan o'zi olib kirib ketadi uyni ichiga uydan chiqqan borib o'zi olib keladi u ham uoqdan tayyoriga vakovil bo'lish yo'q lekin insonni qarasangiz hamanizda ana shu hislatni topasiz tayyorga bokovul bo'lishni ilmda ham molda ham hattoki jihodda ham ilmda deganiz mana qancha narsalarni shunday o'qib o'rganib izlanib topib keyin odamlarga yetkazsangiz bir odamlarni ko'rasiz xuddiki o'zi topgandek o'g'irlab ketadi natijani men topdim mana shu deb chiqadi molda ham xuddi shunday birovni molini iloji boricha o'g'irlab qolish talon toroj jihodni ham deganimiz shu munofiqlar mana jang tuygandan keyin g'alaba biz sabab keldi deb o'zicha qahramon bo'lib chiqadi chumolidan ibrat odam bunaqa qilib birovni og'zidagi narsani olib qo'yish to'g'ri emas o'zi mehnat qilib olib kelishi kerak ibnqoim shu oyatni tafsirida aytadilar chumolilarni o'ziga yarasha demak farosati bor sulaymonni undan boshqadan ajratyapti ular deb aytadilarki buni tasdig'i ular ozuqasi uchun harakatida de ko'rasan deydi xususan chumoli shirinlikni juda ham yaxshi ko'radi masalan asalni bir kuni aytadi qoyim asalni suvni ichiga qo'ydik deydi atrofiga suv to'ldirdik chumoli kirolmasin deb endi suvdan oshib o'tish kerak kirish uchun unga xatar bor shunda chumol nima qildi qarab tursak devorga chiqib devor orqali shiftga chiqdida shu asalning ro'parasiga kelib shiftdan o'zini tashlab yubordi deydi to'g'ri asalni ichiga tushdi deyapti bu ochiq dalil uni shu darajada demak farosati aqli bor <laughs> devordan aylanib chiqib shini ustidan o'zini tashlashni biladi buni tajriba qilib ko'ring haqiqatdan ko'rasiz asalni qanaqa qilib asrayman desangiz ham asraolmaysiz chumoli ichiga kirib olgan bo'ladi yana ibnnqoyim aytib yuradilar menga bir kishi hikoya qildi deydi bir chumoli chigirtkani bir o'ligini topib olibdi keyin haligini tashib ketmoqchi bo'lib sheriklarini aytib kelayotgan paytda men uni olib qo'ydim og'zidan deydi shigirtkani <laughs> o'ligini sheriklari bilan kelib qaytib ketdi yo'q ekan hech narsa deb o'ylab keyin qo'yib qo'ydim yana keldi yana sheriklarini chaqirib kelmoqchi bo'lganda yana olib qo'ydim bir necha marta mana shunday qildim sheriklari uch to'rt marta ovori bo'lib kelib ketdi deydi keyin oxirgi <laughs> marta shunday qilganimda ko'z o'ngimda haligi chumolini chaqirib kelayotgan chumolini qolgan chumolilar ko'z o'ngimda parchalab tashlashdi deydi aytadikikeyi men shu voqeani shayx islom shayxi imtaymaga aytib bergandim u kishi aytdilar bu ollohning chumolidagi fitrati yolg'onni qabihligi yolg'onchiga jazo berish kerakligini chumolilar ham bilarekan deb imtay buni tasdiqladi deganlar ya'ni haligi kelgan chumolilar mana bu chaqirib kelayotgan chumolini yolg'onchi deb o'ylashgan bekorga hech narsaga hech narsadan hech narsa bizni chaqirib kelyapsan ovora qilib deb o'ylashib o'sha joyda yolg'onchin jazolab parchalab tashlashgan bu asalarlarda ham bor dedik najosatga qo'mib kelgan asalarini uyga kirgizishmaydi darvozaxonada parchalab tashlashadi endi bu ularni shunday farosati borligiga dalil bo'lsa ikkinchidan ularni al valo val barosi borligiga ham dalil sulaymon va uning askarlari deb mo'minlarga valo qilgan ular shuning uchun ham chumolini o'ldirishdan qaytarganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam u mo'minlarga valosi bor jonivor valo degani tarafkash mo'minlarga dushmanga tarafkash emas hozir sulaymon alayhissalomni uning askarlaridan ular qilayotgan ishidan rozi shuning uchun ularga yo'lni bo'shatib ular oyog'ini tagida o'rlashmay o'zlarini ehtiyotini olib chetga o'tishlikni bir birlariga nasihat qilishyapti endi bundan yana jihodga tegishli bir foydalarni gapirgandik avvalgi darslarda yani mo'minlar bir kufr diyorida yashasa imkon qadar o'zini ehtiyot qilishligi kerak va u kufr diyorida yashayotganligi uchun kufr diyoriga mo'minlar jihod qilaman desa uni malomat qilmasligi kerak to'g'ri endi noto'g'ri ko'rinishda tadbirlarsiz jihod qilinsa uni tanbeh beriladi lekin yomon ko'rmang tanbeh bering lekin yomon ko'rmang chunki yani, mo'min odam mo'minga nima bo'lganda ham valo qiladi unga uzr beradi sulaymon uning askarlari sizlarni bosib ketmasin deb o'zlariga o'zlari chetga olib mo'minlarga uzr beryaptilar imom ohadda kelgan hadisda shuning uchun rasululloh alayhi vasallam aytadilar chumoli asalari hud hud va qaldirg'ochni o'ldirishdan qaytarganlar va yana sahih hadisda keladi payg'ambarlardan bir payg'ambar bir daraxtni tagida o'tirganda bir chumol uni tishlab oladi shunda u uni chumollarni uyi bilan qo'shib o't qo'yib yuborishni buyuradi alloh azjala vahiy qiladiki bir chumoli seni tishlaganiga butun tasbih aytayotgan ummatni halok qilasanmi bitta chumolini o'ldirsang bo'lmasmidi deydi bularni shunaqangi farosati mo'minlarga valosi sababdan o'ldirish qaytarilyapti hatto payg'ambarlar ham o'ldirishdan qaytarilgan agar ulardan zarar ko'rsak nima qilishimiz kerak ahnaf aytadilar u kishi chumollardan shunday ozor ko'rgan ekan hamma yog'ini chumol bosib ketgan uyda ya'ni shunda chumollarni ustiga kursuyimni qo'ydimda deydi o't yoqib ularga qarab aytdim yo yaxshilikcha ketinglar yo mana shu o't bilan sizlarni uyinlariga o't qo'yib yuboraman dedim keyin bir necha kundan keyin qarasam hammasi tarqab ketibdi deydi demak sulaymon alayhissalomni lug'atini tushungan u kishini ko'rib tanigan bu hayvon bashorat olloh nomi bilan gapirsa boshqa bandalarni ham taniydi shuning uchun ogohlantirib olloh nomi bilan haydaladi haydagandan keyin ham ketmasa keyin o'zlaridan ko'rsin keyin ularni zararini daf qilish uchun o'ldirish joiz bo'ladi endi payg'ambar va uning askarlarini hasharotlar tanishi bu payg'ambarlar zamoniga xosmi yo'q hozirgi zamonda ham ahli fazilni olimlarni hasharotlar jonivorlar taniydi bunga dalil rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlari vasallam olimga barcha narsalar istig'for aytadi hattoki dengizdagi baliqlar samodagi qushlargacha deganlar istig'for aytadi unga deyilgani dalilki ular buni taniydi biz o'ylaganimizdek bizni olamdan uzilib qolgan olam emas bu hayvonot olami faqat bizga ular aytib tushuntira olmaydi xolos ichidagi narsalar lekin bizni olamimizdan xabardor ular ana shu dalilki bu chumolilar sulaymon alayhissalomni tanishi u kishiga xos emas har qanday ahli fazilatni ular tanib o'shani haqqiga istig'for aytib duo qiladi kul ushay deganlari hadisda mana shunga dalil endi mana bu yerda yana bir odam odamzodga tanbeh chiqadi chumoli o'zini yashab turgan zamonasidagi ahli fazillarni va umuman olganda shu inson ichidagi ollohni banda solih bandalarni tanagan ekan bugun odamlar ko'pchiligi odam bo'lib turib hali dunyoga kelib payg'ambarini payg'ambarni yonidagi sahobalarini tanmaydi sahobalarni ismini aytsangiz kim bo'lgan bu deb payg'ambar bo'lgan deb turadi payg'ambarni ismini aytsangiz kim bu deb sahoba deb turadi hatto barmoq bilan saarlik namozxonlarda shu xislatni ko'rasiz sahoba bilan payg'ambarni ajrat olmaydi qanchasi endi bular endi agar o'zlaricha uzr bersa ular ko'pda endi qaysi birini ajratamiz desa bu bahona emas o'shalarni qarasangiz aksari bugun futbolistlarni qaysini qaysidan ajratadi aktyorlarni yaxshi taniydi bu himmatdan dinga nisbatan himmat yo'q dunyosidagi shunaqa odamlarga nisbatan himmat bor oddiy bir chumoli payg'ambarini taniyapti manein odamlar tanimaydi hozir keyin mana shu oyatda mufassirlardan bir g'aroyib gaplarni uchratishingiz mumkin o'sha narsalar noto'g'riligini tanbeh berish uchun aytyapmiz aslida aytib o'tirish ham kerak emas narsalar narsalarular nima emish <laughs> tafsirlarda keladi endi shu gaplar o'sha chumolni kattaligi burdek bo'lgan bu emish ba'zi rivoyatlarda <laughs> keladi tuyaqushdek katta chumoli bo'lgan ekan deydi shu gaplarga uydirma ekanligi shu oyatning o'zida ham dalil bor agar bu tuyaqushdek yoki yani bo'ridek katta chumoli bo'lganda <laughs> sizlarni parchalab ketmasin sulaymon derdimi ular parchalab ketish qachon bo'ladi oyog'ini tagida qolib ketganda bo'ladi bo'ridek yoki tuyaqushdek narsani parchalab ketib bo'ladimi shuning uchun ham kim garchi agar shunaqangi tafsirlardi shu gaplarni topsa uni odamlarga ko'tarib mana shunaqa ekan deb rivoyat qilib yurish kerak emas biz buni noto'g'riligini tushuntirish uchun qur'ondan dalili borligiga ishora qilib aytyapmiz xolos keyin ular aytdilar yashurun sulaymon uning askarlari sezmagan holda parchilab ketmasin bunda ham sulaymon alayhissalom va u kishining askarlariga fazilat bor bu gapni ostida ham chumoliga fazilat bor sulaymon alayhissalomni askarlariga fazilati shundaki chumoli e'tirof etyapti sulaymonning davlatida hech kimga qasddan zulm qilinmaydi hatto chumoliga ham agar kim jabr ko'rsa sulaymonni davlatida u bilmagandan sezmagandan bo'ladi u xato uslubida demak u kishining adolati hashoratgacha yetib borgan hashoratlar tan olyapti bilib turib hech kimni yanchib ketmaydi ular deyapti bu narsa qur'onda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan ahoblariga ham nisbat berilgan fath surasining yigirma beshinchi oyatining tafsirida o'tdik makkaga olloh rasulini kirishdan to'xtatib qoldi nimaga chunki hech kim bilmagan mo'minlar bor edi shularni bilmay o'ldirib qo'yib ular keyin bir yomoatliq bo'lib qolishligi mumkin edi olloh shu haqida tuideydi o'zinglar bilmagan holda o'sha mo'minlar sababdan sizlarga bir dashnom kelib qolishi mumkin keyin o'ldirdi deb shuda e'tibor bering nima uchun olloh o'zinglar bilmagan holda degan joyga urg'u bergan bu dalilki muhammad alayhissalom ham ashoblari ham hech qachon bilib turib bir mo'minga ozor berishmaydi ozor berilsa ham bilmagan holda ozor berib qo'yilgan mana shu narsani olloh chumolini tilidan sulaymon alayhissalomga ham nisbat beryapti u kishining saltanatida hech kim bilib turib zulm qilmagan birovga endi hozirgi podshohlarni amaldorlarni kartejlarda yurishini qarang dabdaba bilan ketaverishadi chumolini qo'ying yo'lidan odam chiqib qolsa sog' uni yo otib o'tib ketishadi yo ezib o'tib ketishadi hech kimni nolasiga qarashmaydi endi chumolini ham fazliga dalil dedik bu chumolini fazliga dalilligi shundaki u mo'minga uzr berishni bilyapti garchi undan zarar ko'rsa ham u qasddan qilgani bu, yo'q buni olloh yo'lida yurgan odam biz mayli chuyda hajorat bo'lsak qayerdan ko'rsin bizni deb uzr beryapti bugun bir odamlar bor alamzada ichiga alam tiqilib qolgan qachon bo'lsa mo'minga zahrini sochgisi kelib turadi seni deb zarar ko'rdik seni da'vatingni deb jihodingni deb shariatingni deb ana yani shunaqa kesatishlarini eshitaverasiz mo'minsan desangiz mo'minman deydi o'zini yani, ham lekin mo'min bo'lsang din orqali senga ozroq zarar kelib qolsa va dindor odam uni senga qasd qilmasa endi sezmabdida bilmabdida u qayerdan bilsin deb ana shunday uzr berishing kerak ekan chumolichalik bir farosat yo'qmi odamda uzr bermaydimi shunaqa qilib mo'minmo'minga endi bundan yana bir foyda chiqadi ular sezmagan holda bosib ketib qolmasin deganda demak ular g'aybni bilmagan yani. buni aytishimizni endi foyda deb sababi bugun bir toifa odamlar bor avliyolar pirlarini g'aybni bilishni da'vo qiladi ular hozir sezib o'tiribdi ko'rib o'tiribdi ertaga ilon qimillasa ham biladi axir payg'ambar sulaymon alayhissalom shuncha qudrat berilib u kishiga insu jin paradar darranda bo'ysunib g'aybni bilmagan ekanlar chumoli aytyaptiki sezmasdan bosib o'tiketib qolishi mumkin deyapti endi pirlar avliyolar qayerdan g'aybni biladi endi sulaymon alayhissalom lekin eshitib qoldilar bu gapni

va ota onamga bergan ne'matingga shukr qilishimga yordam ber va o'zing rozi bo'laydigan solih amal qilishimga yordam ber va meni o'z rahmating bilan solih bandalaring safiga kiritgin deb duo qildilar u kishi tabassum qilganlarining sababi chumolini parosatiga qoyil qolib tabassum qilganlar o'zini qavmiga g'amxo'rligiga va sulaymon alayhissalomni tanigani u kishi va askarlariga uzr bergani va bundan boshqa narsalarga qoyil qolib tabassum qilyaptilar ya'ni olloh shu yerda u kishining tabassumini dohga bog'layapti kulib tabassum qildi deyapti nimaga bunaqangi dohkan kulib tabassum qildi deb urg'u berilgan sabab tabassum har xil bo'ladi bir tabassumlar bor g'azab tabassumi masalan ka molik roziyallohu anhu tabu g'azotdan qolib ketganlarida qissalarini aytib beradilar shunda payg'ambarimiz oldilariga ki kirsam tabassama tabassuman mug'doba g'azablangan ohangda bunga ko'rinishda tabassum qilib qo'ydilar degan yani. ba'zi tabassumlar bor istehzo tarzida tabassum bo'ladi miyig'ida kulib qo'ydi deydiku o'zimizda ya'ni istehzo qilib kulib qo'yadi ya'ni sulaymon yani yani. alayhissalom bu ikkalasini ham qilmaganlar g'azab turadigan bir jabarut ya'ni katta diktator bo'lmaganlar yoki birovlarni maydachalarni ustidan kulib o'tiradigan darajada axloqsiz bo'lmaganlar <laughs> u kishi ana shunday kulib tabassum qilganlar ya'ni haqiqatdan xursandlikdan tabassum qilganlar shuning uchun shu joyiga urg'u berdi olloh keyin tabassum o'zi payg'ambarlar sifati rasululloh sollallohu alayhi vasallam doim tabassumda yurganlar hech qachon xumrayib yurmaganlar qovoq yani bu hech fazilat emas aksincha bu diktatorlik zo'ravonlik alomati qovoq solib yurish va hech qachon rasululloh kulishi kerak ekan deb ham qachon bo'lsa tishlarini ko'rsatib qah qahqaha otib yurmaganlar bu aql kaltalik alomati ikkalasi ham yomon xulq bular sulaymon alayhissalomning kulishlari ham shunaqa qah qahqaha otib kulish bo'lmagan va qovoq solib yurish ham bo'lmagan shu ikkalasini o'rtasida jilmayib tabassum qilib yurganlar endi shuni olloh bizga aytib berishini qarangda shunday jilmayib tabassum qildi degan bu nimadan dalil bizni labimizni qimirlashigacha ollohni kuzatuvdi agar ana shuni his qilsa odam qo'rqib ketadi har bir xatti harakatingizni demak olloh kuzatyapti qarang tasavvur qiling sizni bir odam hozir uzoqdan turib yaqindan kameraga olib turibdi qosh ko'zingizni qimirlashigacha lablaringizni harakatigacha keyin shuni bilganingizda qanday hijolat bo'lib ketasiz aslida ana shunday kuzatuvda ekanmiz mana sulaymon alayhissalomni ana shunday labini harakatigacha olloh bizga hikoya qilayotgani ana shundan dalil hamma narsa hatti harakatlarimiz kuzatilyapti deani va keyin duo qildilar ey robbim o'zing menga yordam ber ne'matingga shukur qilishligimga va ota onamga bergan ne'matingga shukur qilishligimga biz yordam ber deb tarjima qilib ketayotgan so'zimiz arab tilida bu ham ai deb keldi vazaadan olindi biz yuqorida oyatda aytdik vazaa o'n yettinchi oyatda keldi aslida to'sish bir narsani man qilish degani agar shu vazaa so'zining oldiga a qo'yib avzaa desangiz to'siqlarni ketkazish degan ma'no chiqadi demak sulaymon alayhissalomni duolaridan asl maqsad nima yordam berib ketyapmiz lekin asl maqsadni tushunish kerak ey robbim menga ne'matlaringga shukur qilishga to'sqinlik qilayotgan narsalarni ketkaz degan u nima desangiz u kishi demak qo'rqib ketyapti ho sulaymon alayhissalom bu darajada mulk berildi u kishiga saltanat shummolini tiligacha tushunib o'tiribdilar hammanasi u kishidan qo'rqib turibdi bo'ysunyapti buni ortidan u kishi qo'rqqanlarki menga nonko'rlik jabarut podshohlik ortidan kelayotgan azamat hislari kirmasin keyin shukur qilolmay qolaman shukurga to'sqinlik qilib qoladi bu hislar ana shu to'sqinlik qiluvchi hislarni mendan ketgiz g'ururni mendan ketkiz deganlar xulosa ya'ni shuning uchun ham aytamiz arab tilini qur'onni arab tilida tushunsangiz keyin qur'onni tushunasiz imkon qadar mana harakat qilyapmiz o'zbekchada yordam ber degan gapni shuning uchun ham sharhlayapmiz asli nimadan olingan bu arab tilida avza degani o'sha to'sqinliklarni ketkiz degani demak u nima ana shu podshohlik ortidan kirayotgan g'ururni mendan ketkiz deganlar shunda inson shukur qiladi shuing uchun ham ba'zi ulamolar buni harrizni meni tezla shukur qilishga deydi ba'zilar alhimni menga shukur qilishga ilhom ber deb tarjima qiladi asl lug'atni tushundik shundan endi xohlaganingizdek tarjima qilaverishingiz mumkin shu ma'no atrofida yani keyin menga bergan ne'matingga deganlardan ota onamga ham bergan ne'matimga deb esladilar ya'ni ota onalarni mana bu yerda ham yuqorida mavzu ouais avvalida o'n beshinchi oyatda aytgan ma'noyimiz bor va o'n oltinchi oyatda aytgan ma'nomiz uki inson osmondan tushmagan ya'ni lay laylaylar tashlab ketmagan uni insonni buyuk odam bo'lib yetishib chiqishligida uni ota onasini ustozlarini undan avval bu yo'lda o'tganlarni roli bor har o'rinda o'shalarni eslab o'tirish kerak sulaymon alayhissalom ham birdaniga mana shu yerda hozir ota onalarini eslayaptilar bu yo'l u kishiga shu ota onalaridan kelganligini tan olyaptilar menga va ota onamga bergan ne'matingga men shukur qilishimga menga yordam ber deyaptilar nimaga <laughs> endi ota onalariga berilgan ne'matga u kishi shukur qilishlari kerak chunki o'shandan manfaat ko'rdilar ko'rdilaru meros oldi dedikku ana bundan dalil chiqadiki kishi ota onasining o'rniga o'tirgandan keyin nafaqat o'zini balki ota onasini hattoki shukrini qilish kerak masalan siz amir bo'lib otangizdan keyin o'rinbosar bo'lib qoldingiz otangiz shayx olim edi undan keyin shayx olim bo'ldiz o'rniga qolib agar o'sha bo'lmaganda hech kim sizni tanimasdi ana shunda sizni zimmangizda ikki karra shukur bor endi degani birinchidan o'zizni ne'matlaringizni shukur qilish ikkinchidan ota onangizga berilgan u ne'matlarni shukur qilishlik chunki sizga o'sha orqali keldi bu hatto mol dunyoda ham qancha odamlar bor bugun millioner boyvachcha bo'lib yuribdi ota onasini meros qoldirgan moli kompaniyalari korxonalari tuzib ketgan shirkatlari o'sha narsalar unga yordamchi bo'lgan dunyoda o'rnini topib olishligiga endi bu odam zimmasida ana shunga ham shukur qilishlik bor <türüyor> va an amala solihan borshukur qanday bo'ladi desa mana mana manabunaqa solih amal qilishligimga yordam ber o'zing rozi bo'ladigan ko'rinishda deyaptilar ana shu şü shukur bo'ladi e'tibor bering o'zing rozi bo'ladigan solih amal qilishimga yordam ber xalq rozi bo'ladigan amal qilishga emas bu gap ham oddiy ko'rinishi mumkin lekin kerakli gap bu'gun ko'p odamlar shuni farqini haligacha tushunmayapti biz xalq <coughs> xizmatini ki xalq roziligini topish uchun dunyoga kelmaganmiz haq xizmatini va haq roziligini topish uchun dunyoga kelganmiz chunki odamlar hozir ana shuni tushunmagandan haq va nohaqlikni shu bilan o'lchayapti sen deydi dunyoga kelib xalqqa nima xizmat qilib qo'yding o'zi xalqni roziligini oldingmi senga ergashsak deydi shu shunga tanbeh deyapmiz mana sulaymon alayhissalom aytmayaptilar x xalq mendan rozi bo'ladigan bir amal qilishimga yordam ber menga demayaptilartardohu sen ya'ni haq taolo o'zing rozi bo'ladigan amal qilishimga yordam ber deyaptilar garchi xalq norozi bo'lsa ham undan olloh roziligi kerak keyinyana aytdilar bi rahmatika fi solihin o'z rahmating bilan solih bandalaring safiga meni kiritgin mana bu ham ukishning tavozusidan meni amalim bilan meni solih bandalar safiga qo'sh demayaptilar rahmating bilan solih bandalar safiga qo'sh keyin solih bandalaring safiga qo'sh deganlarida ham yana bitta tavzu bor uki okay? men bir bandaman qancha bandalardan bir bandaman deyaptilar keyin solih bo'lsam ham qancha solihlar bor o'shalarni safiga qo'shilib qoladigan bitta odamman men o'shalarni kattasiman deganlari yo'q yoki bitta yo bitta urug'likka qolgan solih odammenman deganlari yo'q ibadulloh solihin qancha ekan o'shalarni bir safiga qo'shib qo'yib meni ham bir yuzi qilib bir bo'lagi deyaptilar demak qarang duolarni hamma kalimasida u kishidan tavozu hidi kelyapti kamtarlik hissi kelyapti ya'ni chunki mana bu vaziyat hozir chumoligacha u kishidan bir haybat qilib hurmat qilib turishi g'urur ko'rkazadi insonga ana shuning uchun u kishi duolardi qayta qayta tavozuga urg'u beradigan qilib duo qilganlar bu duo ollohga maqbul ekan shuning uchun ham o'sha duoni olloh bizga duo qilib qur'onda qoldirdi man har bir mo'min mana shu duoni qilishligi kerak deb bir sunnat duoga aylandi u kishining gaplari olloh qabul qilgan amal ana shunaqa bo'ladi tarix sahifalarida yo'q bo'lib ketmaydi u olloh qabul qilgan amal tarix sahifalarida muhrlanadi butun insoniyat unga qarab amal qiladi duo bo'lsa unga qarab duo qiladi keyin mana shu yerda chumoli qissasi qisqacha yakunlanib qush qissasiga o'tiladi الطير فقال ما لي لا ارى va qushlarni ko'zdan kechirdi ko'zdan kechirib aytdiki menga nima bo'ldi men hud hudni ko'rmayapman yoki u g'oyiblardan bo'ldimi biz ko'zdan kechirdi deb tarjima qilayotgan so'zimiz arab tilida tafaqoda deb kelyapti aslida bu so'z faqoda bir narsani yo'qotib qo'yish degani tafaqqoda bo'lsa yo'qolgan yo'qolmaganligini ko'zdan kechirish degani ya'ni yana toddaroq qilib aytsak yo'qlama qilish degani yo'qlama demak qushlarni yo'qlama qildi nima uchun bunday ularni yo'qlama qilganlar birinchi sababi aytishgani chunki u kishi safarga chiqsalar qushlar tepalarida soyabon bo'lib ketardi havo kuchlari tarzida yani qarasalar o'sha yerda hutxut o'rni bo'sh shundan <laughs> keyin uni <orunu> qani deganlar <laughs> ikkinchi sabab hudhud qushi sulaymon alayhissalomga suv topib berardi chunki hudxud qushida shunaqangi xislat bor yerni tagidagi suvni payqaydi qanday endi olloh biladi o'zini shunday miyasida shunaqa narsa joylashgan ehtimol bu ultra tovushlar orqalidir yoki har xil e, ko'zga ko'rinmaydigan nurlar orqalidir shunaqa yani hislar bilan suv yerni tagida suv borligini payqaydi hudhud qushi sulaymon alayhissalom ana yani shu uchun uni o'zlarini yonlarida olib yurganlar yani ana bu ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilingan qilinganabbos shu gapni aytar ekanlar havorijlardan en eng boshliqlaridan biri nofi ibn azraq degan havorij ibn abbos roziyallohu anhuga e'tiroz bildirib aytadiki ha siz bu qush dengiz yer tagidagi suvni de payqaydi deyapsiz axir hud hud qushini yosh bolalar ba'zan qafasga tushirib o'tiradiku shunchalik aqlli bo'lsa bu qush nimaga bir yosh bolani qafasiga ilinadi deb e'tiroz bildirgan shunda ibn abbos roziyallohu anhu bu haoii shubhasiga javob berib aytadilarki ija alqdrh agar qadar kelsa ehtiyot ketadida ya'ni qanchalik aqlli bo'lmasin qadar bo'lsa qopqonga tushaveradi qush buni oddiy erkaklar hayotida o'zi har qanday erkak biladi rasululloh hadisda o'zi aytganlar buni hammadan hamma narsadan ehtiyotini olgan erkak ayol zotni qopqoniga tushadi bu degani erkak aqlsiz degani emasku to'g'rimi balki rasululloh hadisda aytdilaraqlli erkakni eng g'olib kelib qo'yadigan ayolchalik bir narsa yo'q deganlar ana shunga o'xshab bu haorijni befarosatligini qarang ibn abbos roziyallohu anhu an, gapini to'g'ri tushunmadi doim o'sha xoorijlarda mana shu hislat bo'ladi o'zi gapni to'g'ri tushunmaydi ammo ib abbos mana chiroyli javob berdilar xadar kelgandan keyin ehtiyot ketadida dedilar maqsad hud huddi mana shunaqangi hislat bor ya'ni yer tagidagi suvni payqaydi shuning uchun olib yurganlar endi bular bir tafsir tarzda hikoya qilinadi lekin olloh bu yerda bizga uni hikoya qilayotgandan asosiy maqsad sulaymon alayhissalom askarlarini qanday yo'qlama qilganlar doim ularni tekshirib yurganlar u yerda shahar bedarvoza bo'lmagan kim kelyapti ki kim ketyapti ki tekshiruvsiz hamma narsa parapartish tartibsiz intizomsiz bo'lmagan ekan xuddiki mana maktablarda yoki boshqa davlat muassasalari armiyada har kun ertalab lineyka qilinadiku hammani yig'ib qo'yib chiqarib kim keldi kim kelmadi tekshiruv o'tkazilnadi tartib intizom shuni talab qiladi ana shunga o'xshagan tartib intizom bo'lgan qoda degani shuni bildiradi yo'qlama qildi qushlarni demak davlat davlat bo'lishi yani uchun ana shunaqangi tartib intizom unda bo'lishi kerak ekan endi savol tug'iladi shuncha u kishining askarlari bor shulardan nega aynan qushlarni yo'qlama qilyaptilar buning sababi qush eng ko'p tutruqsiz bir joyda o'tir olmaydigan jonivor piretib uchib ketadi u yoqdan bu yoqqa joyida o'tirolmayi shuning uchun eng ko'p shu yo'qolib qolish ehtimoli borlarni tekshiruvini boshlaganlar mana bu bizga bitta ibrat beradi inson odamlarni yo'qlama qilar ekan qo'l ostidagilarni eng katta e'tiborini ana shu qushga o'xshab pirillab uchib ketib qolish ehtimoli borlarga qaratish kerak o'shalarni ko'z ostiga olib qo'yish kerak qani o'sha deb doim shuni qarab yurish kerak bu qo'l ostidagi shogirdingizdami farzandingizdami amir bo'lsangiz qo'l ostidagi askarlariizdami davlat boshlig'i bo'lsangiz davlat fuqarolaridanmi kim qushga o'xshab har joyga sakraydi yo'qolib qolish ehtimoli katta ana shunga ko'p e'tiborni qaratish kerak o'shani ko'z ostiga olib tarbiyalash kerak endi odamlarda hozir ko'rasiz sulaymon alayhissalo qushni hatto ko'z ostiga olib yurganda nima qilyapti nima qo'yyapti bu deb odamlar hozir bola chaqalarini oilasini ayolini o'n yillab tashlab qo'yadi o'zi ishlab yuradi nima qilyapti u qanday <gandit> tarbiya ko'ryapti tekshirmaydi bunaqa ummat ummat bo'lmaydi hatto parranda darandagacha tekshirganlar ana shuning uchun yani, umar roziyallohu anhu aytganlar umar furot daryosining sohilida bir uloqchani echkini bolasini bo'ri olib ketsa umar undan so'raladi deganlar hamma narsa ro'yxatda va tekshiruvda turishi kerak <facala>, aytdilar nega men hudhudni ko'rmayapman menga nima bo'ldiki men huudni ko'rmayapman mali degani menga nima bo'ldi degani b yani, ajoyib foyda chiqadi qarang inson agar uning qo'l ostidan nimadir chiqib ketsa birinchi bo'lib qo'lini o'ziga begiz qilish kerak ekan menga nima bo'ldi meni qo'l ostimdagilar mendan chiqib ketyapti meni boshqaruvimdan ya'ni senga nima bo'ldi mendan qochib ketyapsanemas ahmoq odam ana shunaqa fikrlaydi agar qo'l ostidagilar undan qochib ketsa senga nima bo'lyapti deydi asli aytiladigan gap nima ekan menga nima bo'lyapti kerak ekan senga emas hau oppoq degani emas to'g'ri u o'ziga yarasha jinoyatchi uni ham o'zgarish masalasiga to'xtalish kerak lekin birinchi o'rinda malomat barmog'ini o'ziga qaratish kerak odam menga nima bo'lyapti mali malak emas mali nima bo'ldi menga ana shuni tavsirida ibnul arabiy rohmullh aytadilar bu kishidan ko'p iqtibos keltiryapmiz bu anavi sufilardagi ibnul arabiy emas bu ibn arabiy deyishadi -arabi. s bu ibnul arabiy moliki ahli sunna ali u kishi xullas shu kishi aytadilar mana shu ahli tasavvufning yo'lidir ular qo'l ostidagi narsani yo'qotib qo'yishsa birinchi o'rinda amallarini tekshirishadi ular bu odob axloq sohasida bunday qiladi endi bugun bo'lsa biz farzlarda hatto e'tiborsiz yuramizda keyin yana odamlarga aytamiz nima bo'lyapti senga deb deganlar so'zlarini mazmunini hikoyaqilim ya'ni ahli tasavvufdan maqsad ana yani shu haq ahli tasavvuf haq ahli sunna tasavvufi ulamolari ular ana shunaqa nimaiki narsa qo'l ostidan ketsa birinchi o'rinda o'zini o'zi ayblaydi ular nima bo'ldi menga deydi hatto sunnat odob amallariga e'tibor qaratishadi qaysi birini qilmabman shuning uchun meni qo'l ostimdagilar mendan ketdi deydi endi odamlar bo'lsa hozir farzlarga e'tiborsiz harom harjhga e'tiborsizda keyin yana malomatni birovga qaratadi malak senga nima bo'lyapti deydi ana shuni tafsirda yana aytganlar demak sulaymon alayhissalom u kishiga o'zlariga ana shuncha mulklar berilgandan keyin birdan qo'rqib ketganlarki men nimadir ish qildimmikan meni qo'l ostimdagilar mendan ruxsatsiz chiqib ketadigan bo'lib qoldi izn so'ramasdan shuning uchun ham ibn huzaib niyoz qissasini aytib bergandik u kishini bir kuni eshagi qochib ketgan paytda odamlar eshagingizni quvlang deganda turib namozga shoshilgan ekan hamma ajablanadi eshak qochdi namoz o'qiysizmi eshakni quvlangda des eshakni yo'lini mana de boyladik degan namoz o'qib qochgan uni orqasidan quvlash bilan unga yetilmaydi qochgan siz ollohdan qochganingizdan sizdan qochgan siz ollohga qayting u qaytadi sizga har qanday qo'l narsalar ana shunng uchun ham bugun bir erkak meni xotinim qochib ketdi deb chiqsa ko'chaga bu o'zini o'zi sharmanda qilish bo'ladi chunki xotin nega qochadi shunda sen mali deyishing kerak mali menga nima bo'ldi xotinim qochib ketdi agar menga bir narsa bo'lmaganda xotinim qochib kettirmasdi alloh meni itoatim hech narsa emas bo'lib qolibdi unga endi meni gapim bir pul bo'lib qolibdi bu menga nimadir bo'ldi degani olloh bilan o'rtamda ya'ni bolang qochib ketsa itoat qilmay qo'ysa senga gapingga kirmasa birdan aytadigan gaping mana shu bo'lishi kerak mali menga nima bo'ldi nima qildim men bolam meni gapimga kirmayapti va boshqa tomonda ham ishchi ishlatasizmi amirmisiz qo'l ostidagilar sizni gapigizga kirmayapti mali hamma vaqt ana shunday de deyishgiz kerak to'g'ri agar shunday o'zingizni tahlil qilsangiz hamma narsani qo'ldan kelgan joyiga qo'ysangiz shunga qaramay o'sha qo'l ostidagiizlar sizga itoat qilmasa endi bu sinov deyiladi man nuh alayhissalomni ham bolasi itoat qilmagan endi aytsa arziydi endi payg'ambarlarga ham qavmlar itoat qilmagan qancha deb keyin odam o'ziga o'zi tasalli berishi kerak faqat ana shu o'zini o'zi koyib tahlil qilgandan keyin mana sulaymon alayhissalom ham birinchi o'zlarini koyidilarda hudhudni ko'rmayapman deb keyin amkana minal g'oibin yoki ayb undami u o'zi g'ayb bo'luvchilardan bo'ldimi deyaptilar ikkinchi darajada keyin malomatni unga qaratyaptilar huhud nima qilib yurgan bir paytda keyingi oyatlarda keladi mana yigirma ikkinchi oyatda ko'p o'tmasdan keldi deydi hudhu saba yurtida o'ziga o'xshagan bir hud hutni uchratib qolgan uni sabab malikasini mamlakatini ko'rsatish uchun olib ketgan bo'lgan va uni aytganki sulaymon alayhissalomni hud hutini ovrab seni hojang yuraver buni agar sababni xabarini olib borsang sendan xursand bo'ladi degan chunki bu qushlar hammasi bilgan sulaymon alayhissalom jihodni yaxshi ko'radilar allohni hukmini hamma yer yuzidagi mintaqalarga tadbiq qilishni yaxshi ko'radilar shuning uchun ham, mes, bulgen, ham Çünkü, bu ma'lumotni sen agar hojingga olib borsang hojing aniq xursand bo'ladi so'ramasang ham yuraver deb avrab olib ketgan yani bo'lgan endi shundan ulamolar bir foyda oladiki marus ya'ni bir odamni qo'l ostidagi kishi agar raisni rozi qiladigan ishni bilsa va uni so'rashga imkon bo'lmasa so'ramay qilaverish kerak bilsa rozi bo'ladimi qilavering borib aytasiz rozi bo'ladi unga mana holib malidn qissasi ham dalil mo'ta g'azotida vaziyatni qo'lga oldilar rasululloh salllohu alayhi vsallamdan so'rab o'tirmadilar lekin rasululloh unga rozi edilar buni fuzuliy amal deyiladi ya'ni o'zboshimchalik agar boshliq roziligini bilsangiz o'zboshimchalik qilavering faqat oldindan o'tishga vaqt bo'lmasa fursat yo'q ya'ni endi hozir bu hut hutni sulaymon alayhissalom topilmay qolganlari dalilki u bitta hut hut bo'lgan minglagan hut hutlar bo'lmagan hut hutlar qani derdilar endi bunga nimaga dalil bo bu dalilki sulaymon alayhissalom har bir qushlar va jonivorlar oilasidan bittasini o'zlariga mas'ul qilib olib yurganlar qolgan xuthutlari va qolgan parranda darandalardan o'shalar mas'ul bo'lgan endi xudxut yo'qligi aniq bo'lgandan keyin bu narsa qolgan askarlarni ichida ham ularda ham itoatsizlarni paydo qilishi mumkin xud xud ketibdi men ham ketaman deyuvchilarni buni oldini olish kerakmi armiya parchalanishini sung uchun ha sulaymon alayhissalom tahdid qilganlardi qattiq tahdid bilan tahdid qilganlar toki hud hudga o'xshab qochib ketishga tama qilmasin men qasamki uni qattiq azob bilan azoblayman yoki uni so'yi yboraman yoki menga aniq hujjatini keltiradi deganlar mana bu gapni eshitsangiz sulaymon alayhissalom bir qahri qattiq odam bo'lgan ekanlar degandek his keladi lekin maqsadlari aytdik bu yerda siyosat toki armiyada qochishga tamakirlar chiqmasin yana imom nasoiy sunanida qasos bobida shu mavzuni biz to'xtaldik rasululloh sallollohu alayhi vasallam aytganlar man, nah, man jada jada nah. kim o'zining qulini o'ldirsa o'ldiramiz qulini qulog' biron burnini kessa kesamiz deganlar aslida jumhur ulamolar aytganki hojani hech qachon qul deb o'ldirilmaydi lekin rasululloh sallallohu alayhi vsalamni hadislaridan maqsad bu yerda tahdid va siyosat shunchaki bu amal qilinmaydigan qo'rqitish deyiladi bunga misol ko'p masalan rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qancha oyat tushardi munofiqlarni qayerda topsa o'ldirilish haqida madinadan haydash haqida lekin topdizmi madinadan haydalgan munofiqni o'ldirilgan munofiqni yo'q bular demak siyosat qilib qattiq qattiq gapirilgan gaplar suam alayhissalom shunaqa qilganlar u qahri qattiq odam bu bo'lmaganlar aslida adolatlariga dalil yoki dalilini keltirsin deyaptilar demak dalilini keltirsa omon qolar ekan endi qattiq azoblayman deganlarni qanaqa azoblamoqchi bo'lganlar ba'zilar aytganki patin yulib oftobga qo'yib qo'yaman deganlar mana shu qattiq azob shularga ikkinchi tafsiri uni ahmoq qushlar bilan qamab qo'yaman deganlar mana bu ham eng og'ir jazo aqllilarga ahmoqlar bilan bir joyda o'tirish undan og'ir jazo yo'q aqlli odamga qushga ham xuddi shunday aqlli hud qushini ahmoq bir maynaga o'xshagan qush bilan qamib qo'ysangiz undan og'ir jazo yo'q unga va uchinchi <laughs> tafsiri yolg'iz qamayman degan u ham chunki g'urbat yolg'izlikni ham o'ziga o'zi siqilib qancha qushlar ham qafaslarda o'lib qoladiku <laughs> qattiq azob bilan azoblayman deb qildilar de, yoki so'yuoraman aslida shunday so'yuorsalar ham mumkin edi parrandalarni hozir ham shunday ushlab so'yishimiz mumkin lekin endi bu yerda jazo tarzida so'yishlik bilan tadid qilyaptilar shundan ulamolar olishadiki qushlarda o'ziga yarasha aql bor demak shuning uchun sulaymon alayhissalom ularni tahdid qilyaptilar agar o'ziga yarasha aql bo'lmaganda uni jazolab tahdid qilish nojoiz zulm bo'lardi masalan majnunni shunaqangi qilib jazo beraman deb tahdid qilish joizmi yo'q mana yani bu dalilki majnunga ko'ra aqlli qushlar shuning uchun ham qiyomatda majnunlar o'rtasida qasos olinmaydi bir biriga qilgan zulmiga lekin hayvonot o'rtasida qasos olinadi rasululloh sallallohu alayhi vasalam abuza roziyallohu anhu bilan ikkita qo'y shoxlashayotganini ko'rib qolganlarida bilasanmi nega shohlashyapti deganlar bilmayman de deganda lekin alloh biladi va ertaga bir biridan qasos olib beradi deganlar yani, a bu dalilki hayvonlarda o'ziga yarasha aql farosat bor hatto majnunda yo'q darajada bor shunga <laughs> binoan <dolaneti> aytyapmiz <laughs> majnunni urib savalanmaydigan o'rinda tarbiyalash uchun hayvonlarni urib savolash joiz <laughs> hayvonlarni tarbiyalash uchun urish ikkiga bo'linadi birinchisi <laughs> ularni o'zlari qo'ldan keladigan ish uchun urish masalan otni yugurish uchun eshakni ishlash uchun urasiz va itlarni va boshqa shunga o'xshagan qushlarni mana ov qilish uchun ta'lim berib o'rgatib urasiz bu joiz ammo ikkinchi urush bor uni aqli yetmaydigan narsa uchun urish mana bu nojoiz qushlardan yoki boshqa hayvonlardan uni aqli farosat yetmaydigan narsani talab qilsangizda yoki aql yetmasdan bir ishni qilib qo'yganda uni ursangiz masalan kelib ovqatingizni yeb qo'yibdi ana shunda uni ursangiz zulm bo'ladi chunki u yeydida u aqli yetmaydi bu birovni ovqat degan narsaga egamni ovqati degan narsaga illoki masalan o'rgatiladigan qushlar o'rgatiladigan itlar ulargina bu narsaga aql yetadi uni o'shanda urib tarbiyalash mumkin xulosa qilib aytganda urish ikki xil bo'ladi hayvonni joiz ko'rinishi bor aql yetgan narsaga urish kerak nojoiz ko'rinish bor aqli yetmagan narsa uni urmaslik kerak salom alayhissalomn ham hozir azoblayman yoki so'yavuoraman deganda o'sha aql yetgan narsalari uchun uni jazolamoqchi bo'ldilar ya'ni keyin avliyaai sultonii menga ochiq sulton keltiradi dedilar mana bu jinoyat bilan ayblangan shaxsni davosi eshitilmasdan unga jazo berilmasligi kerakligiga dalil har qanday jinoyat bilan ayblanayotgan shaxs u dardini aytish huquqi berilishi kerak unga hatto parrandaga shu huquq berilngan mana sulaymon alayhissalomi davlatlarida shuning uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida har qanday jinoyat sodir bo'lsa uni bir davo qilib kelgan odamdan rasululloh dalil so'raganlar masalan hilo umaya men xotinimni bir erkak bilan ushlab oldim deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam al bayina dalil olib kel yoki orqangni darrov uramiz seni deganlar tuhmat qildi deb endi hozir mana shu xuthud itoatsizlik qilib o'zboshimchalik bilan kelib qolgan bo'lganda ham sulaymon alayhissalom aytyaptilarki agar ochiq dalilni olib kelsa mayli deyaptilar mana bu dalilki o'sha fuzuliy harakatlarda ya'ni bir inson boshliqni ruxsatsiz o'zboshimchalik bilan ish qilganda agar o'ziga yarasha hujjat dalil keltira olsa boshliq uni kechirish kerak garchi to'g'ri ish qilgan bo'lsa ham yo'q mendan so'ramadingmi baribir men kechirmayman mendan so'ramay qildingmi baribir bu ishing noto'g'ri deb o'tiraverishi kibr bu ba'zi odamlarda shuni ko'rasiz erlardami ota onalardami ustozlardami ana yani shunaqa qo'l ostidagi odamlar o'zboshimchalik qilib to'g'ri ish qilib kelsa ham yo'q baribir men noroziman deb o'tiraveradi mendan so'ramaysan baribir gunohkorsan deydi shunday demayaptilar sulaymon alayhissalom agar to'g'ri ish qilib sulton mubin degani to'g'ri ish qilganligiga ochiq dalil keltira olsa ozod degan yana hujjat qoyim qilishlik jinoyatchiga bunga bir misol ashas ibn qos nabiy sallallohu alayhi vassallamni oldiga kelib bir yahudiyni ustidan shikoyat qiladi musulmon yahuddan shikoyat qilyapti shunda nabiy llohu alayhi vasallam deydilar daliling bormi shu shikoyatingga dalil yo'q bo'lgandan keyin hech <muchos> qanaqa jazo qo'llamaydilar hatto kofirga qarshi bo'lsa ham musulmonni foydasiga bo'lsa ham sulton mubin ochiq hujjat dalilsiz hech kimni foydasiga hukm qilinmaydi endi mana yigirma ikkinchi oyatda hud hud ko'p o'tmasdan o'zining hujjat dalilini keltirganligini zikr qiladi alloh taolo bu ham sharga muhtoj mavzu inshaalloh keyini darsda yigirma ikkinchi oyat tafsiridan davom ettiramiz ettiramizalm